Hammangizga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan men doimiy Abdulbosit Berdiyev. Bugun 10 fevral, haftaning seshanba kuni, 2026 yil, ikkinchi oy, 17:17 da bu video chiqyapti. Bunaqa yangi har kunlik shortslarni Abdulbosit Berdiyev shorts playlistdan bemalol kanalga o'tib ko'rishinglar mumkin. Yo'qotib qo'ymaslik uchun doimiy kuzatuvchilar bo'lsa biladi, bilmaydiganlarga aytib o'tyapman. Obuna bo'lib qo'ygan bo'lsanglar, yo'qotib qo'ymasizlar. Qo'ng'iroqchani yoqadigan bo'lsanglar, har kungi 17:17 da qo'yiladigan videolarimizdan xabardor bo'lasizlar. Ketkazgan vaqtinglar yozinglar. Doimgi sizlar bilan Abdulbosit Berdiyev bo'ldi. Keyingi shorts efirlarda ko'rishguncha, har shanba, yakshanba harakat qilaman shu kanalda playlist deyman, shorts deyman. Shortslar har dushanba bilan shanbaga joylanadi. Jonli efirlar shanba, yakshanba harakat qilamiz vaqtga qarab. Ketkazgan vaqtinglar rozi bo'linglar. Keyingi yangiliklarda ko'rishguncha kuzatishda davom etinglar.